Washingtondan Amerika ovozi namoyish etadi. Shu kunning eng dolzarb mavzulari: Markaziy Osiyo, xalqaro hamjamiyat, Amerika xalqi va hayoti, siyosiy, ijtimoiy va madaniy yangiliklar. Bularning hammasi bizning kundalik radio dasturlarimizda va haftalik Amerika manzaralari ko'rsatuvida. Shuningdek, internetdagi sahifamizda Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Bugungi dasturimizda yilning eng muhim voqeasi Trampning prezidentlikka saylanganimi? Siyosiy satira qudratli odamlarni sizga yaqinlashtiradi. Tirikchilik har yerda og'ir, harakatda barakat. Dunyoning bu qismidagi siyosiy, iqtisodiy va ijtimoiy manzara. Tafsilotlar bilan Washingtondagi studiyamizda Navbahor Imamova. Assalomu alaykum. Amerika xalqi va hayoti, tashqi siyosat va global mavzular haqidagi dasturimiz huzuringizda. Bu bizning 2016-yildagi so'nggi ko'rsatuvimiz. Siz bilan anchadan beri studiyadan turib ko'rishmagan edim, albatta bag'oyat xursandman. 2016-yilning eng muhim voqeasi bu mamlakat uchun shubhasiz Donald Trampning prezidentlikka saylangani bo'ldi. Hillary Clintondek siyosatda pishgan, uzundan uzoq va murakkab davondan o'tgan arbobni dog'da qoldirib, dunyodagi eng qudratli lavozim deya qaraladigan kursiga saylandi. Behzod Muhammadiy hikoya qiladi. Donald Trampning Oq uy sari safari 2015-yil iyunda boshlandi. U o'z niyatini xarakteriga mos ravishda dabdabali va tarafdorlar olqishiga sazovor bo'ladigan tarzda oshkor qildi. I am officially running. AQSh prezidentligi uchun nomzodimni rasman e'lon qilaman. Vatanimizni yana buyuk qilamiz. Trump boshidan bahsli nomzod bo'ldi. Noqonuniy muhojirlarni mamlakatdan quvishga va musulmonlarni mamlakatga kiritmaslikka so'z berdi. Dastlab respublikachi raqiblari uni nazarga ilmadi. Trump esa asta-sekin chetdan kelgan da'vogar sifatida o'z obro'sini mustahkamlab, birin-ketin raqiblarini, jumladan Floridaning sobiq gubernatori Jeb Bushni yirtishlatdi. This is a tough business to run for president. Oh, I know you're a tough guy, Jeb. And we need to have a leader that is principled. You're never going to be president of the United States by insulting your way to the presidency. Let's see, I'm at 42 and you're at 3, so far I'm doing better. Doesn't matter. Demokratlar orasida esa Hillary Clinton Vermontlik senator Bernie Sandersga qarshi kechgan keskin kurash natijasida partiya nomzodligini qo'lga kiritdi. A campaign finance system which is corrupt. Shundan so'ng u Trampni prezidentlik uchun noloyiq deb atadi. A man you can bait with a tweet. Twitterda zahrini sochadigan odamga yadro qurolini topshirib bo'lmaydi. Saylov kuni Tramp Clinton ustidan g'alaba qozonib, butun dunyoni hayratga soldi. G'alaba nutqida u xalqni birlashishga chaqirdi. To all Republicans and Democrats. Barcha respublikachilar, demokratlar va mustaqil saylovchilarga qarata keling, bir xalq bo'lib birlashing demoqchiman. As one united people. Clinton esa tarafdorlarini natijani tan olishga undadi. Donald Trump bizning prezidentimiz bo'ladi. Uni tushunishimiz, unga imkon berishimiz kerak. Trampning g'alabasini o'zgarishga bo'lgan umid ta'minladi deydi tahlilchi Tom DeFrank. I think we all hammamiz, jumladan matbuot, xalq orasidagi o'zgarishga bo'lgan katta ehtiyoj va xohishni jiddiy olmadik. Tramp kamchiliklari shunchalik ko'p bo'lishiga qaramay, o'zgarish timsoli sifatida ko'ringan yagona vakil bo'ldi. Kongressning respublikachilar qo'lida ekani ham Tramp uchun foyda deydi John Fortier. Bu unga mahalliy siyosat bo'yicha qonunlarni osonroq o'tkazish imkonini beradi. Clinton bo'lganda bo'lingan hukumat orqali buni qilish mushkul bo'lardi. Tramp endi tarafdorlariga bergan va'dalarini bajarish hamda bo'lingan AQSh jamiyatini birlashtirish o'rtasida muvozanatni topa olishi kerak. Behzod Muhammadiy, Washington. Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai.